Yoshlar ishlari agentligi tomonidan 9452 ta mahallada yoshlar balansini shakllantirish orqali ularni kasb, hunar va chet tillariga o'rgatish, bandligini ta'minlash hamda bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirildi. Bu haqida joriy yilning 1-chorak hisobotiga bag'ishlangan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Davlat idoralarining 793 nafar rahbarlariga alohida ishlash talab etiladigan 123281 nafar yoshlar biriktirilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ularning 81163 nafariga turli ijtimoiy iqtisodiy ko'mak ko'rsatildi. Shuningdek, huquqni muhofaza qiluvchi organlarning 18105 nafar xodimiga 4 million yoshlar otaliqqa berilib, ular bilan ishlash uchun 1372 nafar mas'ullardan iborat muvofiqlashtiruvchi shtablar tashkil etildi. Mas'ullarning 4429 nafari mudofaa organlariga, 1231 nafari prokuratura organlariga, 1097 nafari favqulodda vaziyatlar organlariga, 5468 nafari ichki ishlar organlariga, 3740 nafari Milliy gvardiya va 2140 nafari adliya organlari xodimlarini tashkil etadi. Otalik qolgan yoshlarning dunyoqarashini o'zgartirish orqali hayotda o'z o'rnini topishiga ko'maklashib, 302319 ta ijtimoiy va maishiy muammolarning bugungi kunda, demak, 25861 tasi, ya'ni 8.5% muammolari tegishli otalik qolgan rahbarlar tomonidan hal qilindi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj 21000 yoshlarga yoshlar daftari orqali ijtimoiy iqtisodiy yordamlar ko'rsatildi. 156000 nafariga dehqonchilik qilish uchun mahalla yettiligi tavsiyasi bilan 60000 gektar yer maydonlarini ajratish ishlari boshlandi. Bundan tashqari, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida 9000 nafar yoshga imtiyozli kredit ajratildi va 22000 nafar yoshlar kasb-hunarga o'qitilib, bandligi ta'minlandi. 2 yil oldin ushbu yirik loyiha, marafon juda ham ko'p ko'ngillilar, o'zbek tilini jonkuyarlari, fidoilari, asosan yoshlar, talabalar harakati bilan boshlangan edi va o'zbekcha Wikipedia'dagi 140 ming maqoladan bugungi kunga kelib 2 yillik marafon natijasida 260 mingga yetgani 62-chi o'rindan jahon Wikipedia reytingida o'zbek tili 42-chi o'ringa ko'tarilgani. Umumiy hisobda aytganda, o'zbekcha Wikipediyaga 120 ming yangi qo'shimcha maqola kiritilib, 20 pag'ona yuqoriga ko'tarilgani bizni jamoamizni o'sha o'zbek tili fidoilarini, ko'ngillilarini yutug'i bo'ldi. Keyingi yana yirik loyihamiz bu ham o'zbek tilini boyishiga xizmat qiladi. O'zbek tilini manbaga aylanishiga xizmat qiladi. Bu ming kitob loyihasi. Yoshlar uchun ming kitob loyihasi qarori e'lon qilingandi yil boshida, xabaringizlar bor. Ko'plab nimalarda, ommaviy axborot vositalarida bu e'lon qilindi. Biz bu bo'yicha allaqachon ish boshlaganmiz. Jamoa shakllangan, ekspertlar kengashi tuzilgan va bu yil oxirida 50 nomdagi ilmiy ommabop kitoblar chop etilishi rejalashtirilyapti. Kitoblar allaqachon saralab olindi. Yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida jami 224 ta ko'ngilochar obyektlar, 65 ta yoshlar sayilgohlari va 93 ta yoshlar ijod ko'chalarida tashkil etilgan tanlov va musobaqalarda jami 3 millionga yaqin yoshlar qamrab olindi. Bundan tashqari, iste'dodli yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha Toshkent shahridagi yoshlar ijod saroyida namunaviy kreativ park tashkil etildi. Bunda zamonaviy shaxmat klubi, yoshlarning ijodiy qobiliyatini rivojlantirishga qaratilgan animatsiya maktabi, ibrat farzandlari, yoshlar nashriyotlari, volontyorlar maktabi hamda kulolchilik akademiyasi faoliyati yo'lga qo'yilib, hozirga qadar 500 ming nafar yoshlar qamrab olindi.